Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan Hamrakulov Mirolam. Siz Uzbon TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Azizlar, hozirda men kechasida video olyapman. Lekin hozirlarga ko'rsatayotgan video rolikim juda ham zo'r. Boshida biz olgan edik hamma narsasini, hamma kadrlarni. Lekin bizni zukimiz ishdan chiqqani to'g'risi ming afsus deb qolaman. Biz juda ham katta proyekt tayyorladik Uzbon TV komandasi bilan birgalikda. Unga yordam berishdi Otabek akam, Ayuxon Van, Yo'lbars TV, Billur TV, Abror aka, Telegramdagilar, Muboriz aka ham o'z hissasini qo'shdi. Bu proyektga hammamiz o'z hissamizni qo'shdik. Albatta, siz ham bu videorolikni ko'rib turib, like tugmachasini bosasiz degan umiddaman. Sizga hozir men biz qanday Toshkentda odamlarni ro'zasini ochish uchun sababchi bo'lganimizni ko'rsataman va sizlarga vizif tashlayman. Sizlar ham xuddi shunday o'zingizni viloyatingizda, o'zingizni shaharingizda, o'zingizni davlatingizda xuddi shunday videorolik qilishingizni men tilak etaman. Bemalol ko'rishda davom eting. Kanalda biz boshlaymiz. Bu Chilonzor metroda mana ko'rib turibsiz, 50 dan oshiq blok suvlarimiz bor. Yarim litrlik va biz xurmoq ham xarid qilganmiz. Bugun iftorga 10 daqiqa, 20 daqiqa qolgan odamlarga, ya'ni kech qolib uyiga shoshilib ketganlarga biz iftorini og'zini ochish uchun sababchi bo'lamiz degan umiddaman. Videorolik ostiga like bosing, kanalda biz boshlaymiz. Azizlar, agarda sizlar Qozog'istonga kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lsanglar, Ikrom akani sizlarga tavsiya etaman. Chuva borib chuvab keladi. Yandex'ga ulanmoqchi bo'lsanglar, butun Rossiya Federatsiyasida ushbu raqamlarga telefon qilinglar. Omad silkasi opisaniyada. Bu bizni barcha sponsorlarimiz. Reklama tugadi. Bizning mashina Captiva, Captiva deb aytyapmiz hozir. Mashinaning orqasi juda ham to'ldir. Bu akamizning kanali Facebook TV hozirgi kunda keyinchalik Otabek oladi. Ushbu kanalni bratga вообще Taypay bilan sovg'a qildik. Ishlatadi akam. Omadini bersin. Juda ham zo'r video roliklar chiqaryapti. Agar ko'rmoqchi bo'lsanglar. Ssilka opisaniyada. Shunaqa hozirda ko'p odam so'rashi mumkin kommentariyada nimaga bunaqa ish qilyapsiz Mirolamda. To'g'risi shunaqa sharoitimiz bor ekanki, mana internet tarmog'ida ozgina bo'lsa ham obro'-e'tibor va finans tomonlama kichik rivojlanyapmiz. Alloh taoloning zakotini ham qilib qo'yishimiz kerak. Va blogerlarga bu challenge qolgan blogerlarga Rossiya Federatsiyasidagi yoki bo'lmasam Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston shunday narsalarni qilinglar. Albatta, xudo xohlasa bu videorolikka yaxshi yetib borsa ko'p odamlarga men bu narsani Qirg'izistonda ham qilishga harakat qilaman inshaalloh. Bu birinchisi va oxirgisi bo'lib qolmaydi. To'g'rimi, Muratim? Ha. أب بشعوره يغني وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره يغني وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن أضم النور حين أرى مرايا الضوء تغسلني تليق البال من شغل بشيء آخر عني بشيء آخر عني وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني بأنك دائما مني
أنا الإبن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر جناح الذل يخفضه ويسعد قربه صدري أنا الإبن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر جناح الذل يخفضه ويسعد قربه صدري وإخوان معادننا نجوم في الدجى تسري سواعدنا جسور عطاء ربانا طلعها يغري ربانا طلعها يغري وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني بأنك دائما مني ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتم نعيش معاني القربى هم الأرواح في جسمي ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتم نعيش معاني القربى هم الأرواح في جسمي أبي بسلوكه قدوة ومدرسة لنا أمي يبادلها سعادته ويقتسمان في الهم ويقتسمان في الهم وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني بأنك دائما مني بأنك دائما مني دعائم بيتنا قيم يرفرف فوقها الحب وأخلاق تشع هدى كما أوصى بها الرب دعائم بيتنا قيم يرفرف فوقها الحب وأخلاق تشع هدى كما أوصى بها الرب نقاء الحب في دمنا وميض الوصل لا يخبو فلا شكوى ولا عتب ونحن يضمنا قلب ونحن يضمنا قلب وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني بأنك دائما مني qabul qildi. Ba'zilar pul deb o'yladi, ba'zilar pullik deb o'yladi, ba'zilar bizdan men suvni olaman u mendan pul talab qiladi deb o'ylashdi, lekin bu xayriya, bu juda ham ehson, bu shu ehsonligi sababli hali buni ikkinchi qismi chiqadi. Azizlarim, ikkinchi qismida xuddi shunday men tayyorgarlik ko'ramanki, zo'qlari ham bo'lishini, i ko'chadagi odamlarni, har bitta odamlarni reaksiyasini qilishni. Sizlardan ming bor uzr, komandamdan ham uzr so'rayman, chunki ayib menda, texnik nosozliklar sababli zo'q chiqmay qoldi. No, bu proyektga ketgan barcha mablag'lar bular Alloh yo'lida qo'lingdan ketgan chumchuni, ya'ni baxt qushini hech qachonda haligi achinma deyishadi. U degani sizlar qo'llab-quvvatlanglar degani. 10 mingta like, Xudo xohlasa, inshaalloh sizlarga buning ikkinchi qismi. Bu safar 600 ta suv olgan bo'lsak, biz necha mingta olamiz? 1,5 mingta suv olamiz va 1,5 mingta suvni odamlarga tarqatamiz. Sizlardan faqatgina qo'llab-quvvatlash,
kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, aman bo'ling.